Ko'pdan lovli testlar juda samarali. Siz qisqa vaqt ichida juda ko'p savollar berishingiz mumkin va baholash ham oson. Lekin ular ko'pincha salohiyatni namoyon qilmaydi. Variantli testlar siz haqiqatda ko'rmoqchi bo'lgan fikrlash va mulohaza yuritish qobiliyatlarini aniqlab bera olmaydi. Lekin agar siz to'g'ri javob olishni istasangiz, buni qo'llashingiz mumkin. Agar siz talabgorni haqiqatan baholashni istasangiz, ijodiy fikrlay olishi, bu bilimlarni hayotda qo'llay olishini isbotlovchi vazifalarni berishingiz kerak. Va shuning uchun sifatli baholash bir qator vazifalarni o'z ichiga oladi. Bilimni sinab ko'rganingizda variantli testlar sizni biror maqsadga va natijaga olib borishi mumkin. Ammo siz haqiqatan ham yuqori samaradorlikka erishmoqchi bo'lsangiz, yanada ilg'or baholash usullarini ko'rib chiqishingiz kerak. Bugungi kunda texnologiya buning uchun juda ko'p imkoniyatlar ochib beradi. Agar PISA testlarini misol qiladigan bo'lsak, o'quvchilardan ma'lum bilimlarni eslab qolganini so'rashdan ko'ra, biz ularga bu bilimlar orqali olgan tajribalarini virtual laboratoriyada qo'llab ko'rishga ruxsat beramiz. Shuning uchun menimcha, texnologiya baholashni yanada realroq qilishi va ishonchlilikka ko'proq e'tibor berishi lozim. Men bu yo'lning kelajagiga ishonaman. Albatta, har doim bahsli vaziyatlar bo'ladi. Samaradorlik bilan haqiqiylikni muvozanatlashtirish kerak bo'ladi. Ba'zi murakkab testlar balandroq ball berishni talab qiladi. Ba'zida ijodiy fikrlash qobiliyatlarini baholashda noaniqlik mavjud holatlar bo'ladi. Shuning uchun biz bu noaniqlik bilan yashashni o'rganishimiz va baholashni yanada realroq qilishga harakat qilishimiz kerak. Kelajakda esa baholash o'quv jarayoniga ko'proq integratsiyalashib boraverishi kerak. Assessment more into the learning process.